Ayyoram biyo, dildoram biyo. Keling. A, provezim, provez tayyor как раз. Ha, anu tug'ilgan haqida guvohnomangizni ko'rsatib, qo'l qo'yib olib ketaverasiz. Prava olish uchun tug'ilganligim haqida guvohnoma kerak ekan. Ye, pul aylanib ketdi, qayerdan bilaman siz kimsiz? Ye. Tug'ilgan haqida guvohnomangizni ko'rsating. Men tug'ilganman. O'lay agar tug'ilganman. Voy aylanib ketdi, tug'ilishingizga sevasiz. Biroq dokument bormi? Kimsiz, qayerdansiz? Ye. Men sheydaman. Men tug'ilmasam qanaqasiga sheyda bo'laman? Ha, man qayerdan bilay sheydamisiz? Ye. Hozir bironta somsa kelib, "Ha, pravamni berib yuboring" desa agar, otni qatig'ida ham sheyingizni berib yuboramanmi? Ye, tavba qildim. Iltimos. Tug'ilganlik haqida guvohnomani ishlatmaylik. Pasport bilan hal qilaylik. Ha, basharingizga otni belli, man ham halidan beri pasport so'rayapman. Ye, qo'ydi qo'ltig'i.